hop bismillah hop bismillah alhamdulillah vasalotu ala rasulillah v savol o'tganlarga qur'on o'qib baxshida qilsa bo'ladimi namozlarni savobini baxshida qilsa bo'ladimi degan savol beryaptilar bu savol qayerdan chiqdi doim namozlarda payg'ambar eboshaa durustmi durust emasmi payg'ambar salaloh ichimizdan chiqdimi yo chetdan keldimi savol hop bu bir ixtilofli masala bo'lgan juda ko'p ba'zi o'rinlarda tashvishga sabab bo'lgan savol javoblarda bular bi o'zimizni ichimizdan ilmiy ma'rifat hosil qilish uchun bir narsani o'rganish uchun bo'lsa yaxshi alhamdulillah ibodatimizni mohiyatini bilib qilish ma'qul ulamolar o'rtasida baxshida qilinadigan narsalar o'tganlarga to'g'risida duo istig'forlarni baxshiyda qilishda ixtilof yo'q chunki qur'on alohida buni ta'kidlaydi qur'onda shunday zotlariki duo qilishadi robbano parvardigoro bizlarni gunohlarimizni kechirgin robban affirlana bizni gunohlarimizni kechirgin e, iymon bil bilan bizdan oldin o'tib ketgan birodarlarimizni gunohlarini kechirgin deb duo qilish bor qur'on ta'lim beryapti parvardigoro otamni o'zing rahmatingga ol onamni mag'firat qil bobomni mag'firat qil o'tgan barcha mo'minlarga rahmat qilgin deb duo qilish bor bunda ittifoq bor endi ibodatlarni ta'riflari haligi ba'zi ibodatlar bor u faqat bir kishiga tegishli ibodat boshqa odam qilsa boshqa odamni nomidan o'tmaydi unaqa ibodatlar de boradimi deganda ba'zi ulamolar uh, yo'q jumhur ulamolar hmm. o'sha şey, ibodatlar bormaydi deydi u o'zingizga tegishli deydi bunga ham ittifoq qilishgan masalan ota onangizni o'tib ketgan yaqinlaringizni o'qilmay qolgan namozini siz tirik holda o'qib qo'ya olmaysiz u unga farz edi farzi ayin edi u o'qimasa bundan soqit bo'lmas edi u tutmasa bu odam ro'za tutib uni ibodatini o'rniga o'tkazib qo'ya olmaydi nimaga sunnatda payg'ambar alayhissalotu vassalomdan kelgan e, ko'rsatmada bunaqa narsalarni fidya bilan ado qilish tavsiyasi Va bor vafot etgan odamni qoldirgan merosidan uni o'qiyolmay qolgan namozlarini fidyasini to'lasa bo'ladi tutolmay qolgan ro'zalarining fidyasini to'lasa bo'ladi bir vaqt namozga ki bir kishini e, fidyasi ramazonda mana fidyani e'lon qilindi o'sha fidya fidya masalasi endi ba'zi ibodatlar bor ular to'g'risida ulamolar ixtilof qilgan u nima siz so'ragan narsa qur'on qiroatini baxshida qilsak bo'ladimi man qur'on o'qib turib o'tganlarni haqqiga baxshida qilsam bo'ladimi deganda bizni e, ahli sunna val jamoaning fuqholari to'rt mazhab hanafiylar e, molikiylar shofiiylar hambaliylar ikkiga ge bo'lingan bular hanafiylar bilan hambaliylar bo'ladi deydi qiroat qilsangiz o'tganlarga baxshida qilsangiz yetib boradi dalillar bor mana bu mana bu mana bu dalillar deydi imom ahmad hattoki boshida yo'q degan yetib bormaydi degan keyin unga bir dalil yetib kelganda dalilni ko'rib tekshirib ko'rib bu dalil sahih degan yetadi de, o'qiyversin degan shofiyev bilan molikiylar yetmaydi deydi chunki qiroatni inson o'ziga qiladi deydi ya'ni qur'on o'liklar uchun o'qiladigan narsa emas tiriklarga tegishli masalan alloh taolo qur'onda zakot ber deyapti zakot ber degan narsani o'lganga qanaqa baxshida qilasan deydi qarasangiz ikkalasini ham mantiqi to'g'ri lekin biz hanafiy mazhabiga ko'ra qur'on qiroatining o'tganlarga yetib borishligiga ishonamiz bunga bizni ham dalilimiz bor haj ibodatini o'tganlarni nomidan qilsa bo'ladimi degan savolni qo'yadi hanafiylar o'rtaga bo'ladimi yo'qmi o'tganlarni nomidan haj qilsak bo'ladimi bo'ladi ochiq oydin hadis bor bir odam kelib yo allohni rasuli onamni nomidan haj qilsam bo'ladimi deganda bo'ladi deganlar otamni nomidan haj qilsam bo'ladimi bo'ladi deganlar uni oti nima deyilgan haji badal deyilgan bir kishini o'rniga haj qilinadimi bunga shofiylar um, tan oladimi ha hamma tan oladimi hop hajni ichida qiroatlar bor to'g'rimi hajni ichida masalan tavof qilayotgan paytingizda qiroat qilasiz

bu ham hajni ichiga kirib ketdimi kirib ketdi arafatga chiqqaningizda duo o'qiysiz qur'on o'qiysiz hajni butun to'la hammasini bir kishini nomidan qilsangiz o'tganlarni nomidan qilsangiz hammasi ketdimi boryaptimi boryapti ichidagi qiroat ham boryaptimi boryapti borar boraranboraran qarang dalilni qanaqa keltirishgan bo'zni fuqarolarning ufqini zehnini e, matnni ustidagi ishlash e, metodologiyasini qarang zo'r bo'lgan demak boradi qiroat qilaveramiz o'qigan namozlarimizni o'tganlariga savobini baxshida qildik desangiz ham bo'laveradi qilgan umrangizni savobini baxshida qilsangiz ham bo'laveradi endi bitta masala bor shu yerda biz payg'ambar alayhissalotu vassalomga bag'ishlasak bo'ladimi degan savol bunda ham ixtilof qiladi ulamolar tahoviyni sharhida alohida bu haqida bahs qilgan ulamolar payg'ambar alayhissalotu vassalom muhtoj emaski to'g'rimi bizni savobimizga muhtoj emas u zotga salovat aytishlikka buyruq bor payg'ambar alayhi vaalm salovat aytiladi o'zlari aytganlar kim manga bitta salovat aytsa olloh unga o'nta salovat aytadi kim kim ota onasini yoki otasini ollohni huzurida zikr qilinishligini xohlasa salovat aytsin nimaga siz allohim salli ala muhammad desangiz alloh taolo aytadiki alloh taolo yetkazadi uni ey habibim falonchi e, o'g'li pistonchi sizga salovat aytdi deydi rasululloh qabul qildim deydilar ollohni nazdida sizni ismingiz otangizni ismi zikr qilinadi shuni xohlagan salovat aytsin salovat haqida gap ko'p salovatni ko'paytirish kerak payg'ambar alayhissalotu vassalomga salovat har kunlik vazifada bo'lishi kerak namozni o'qiymiz o'shaning uchun salovatni ulamolar ixtilof qiladi ba'zilar vojib deydi namozda chunki alloh taolo qur'onda ya amanu degan ey iymon keltirganlar olloh ollohning farishtalari payg'ambarga salovat aytadi ey iymon keltirganlar sizlar ham salovat salom aytinglar deydi buyruq buyruq nimani ifoda qilardi vojibni ifoda qilardi o'shanig <laughs> uchun namozda zikr qilamiz salovatlar aytiladi endi rasulullohga duo yetib boradimi o'qigan qur'on qiroatimizni avvalo payg'ambar alayhissalomga ki baxshida qildik deymiz biz to'g'rimi shu desa ba'zi fuqaholar yo'q deydi rasulullohga uni ehtiyoji yo'q ehtiyoji yo'q deydi boshqa fuqaholar e, biz ham buni baxshida qilaveradigan degan tomondamiz tamam baxshida qilinaveradi ibn abbos e, roziyallohu anhuo payg'ambar alayhissalom nomlaridan qurbonliki payg'ambar alayhissalotu vassalomga umra qilib baxshida qilardi demak shunaqa narsalarni qilsa bo'ladi bunda nima ifoda qilinadi o'zi odatda masalan qo'lingizni qur'on ochib hey parvardigoro hadrati alini rahmatingga ol ey parvardigoro abu bakrga o'zing rahmatingga ol desangiz kulgili o'zi aslida nimaga olloh ulardan rozi bo'lib bo'lgan bizni duoyimizga muhtoj bo'lib qolibdimi ular agar ruhlar olamida kulish bo'lsa bu duoyimizdan ruhlar kuladi e san kimsan deydi olloh rozi bo'lgan odamdan olloh rahmat qilib duo qilyapsan bu ma'noda o'zimizni bir maqomga qo'yolmaymiz biz falonchimiz pistonchini haqqiga duo qilsak uning martabasi ko'tarilib ketadi deyolmaymiz nima uchun ularga duo qilinadi nima uchun biz o'shalarni safidamiz deyish uchun bizmana shular bilan birgamiz deyish uchun o'zimizni o'shalarni qatorida o'shalarni yo'lida o'shalarga muhabbatli ekanimizni e'lon qilish uchun san qaysi tarafsan desa abu bakr tarafmanman hadrati umar tarafman usmon ali tarafman mana shu zotlarni tomonidaman shuning uchun shularni haqqida duo qilaman man chunki alloh meni shu safda tiriltirsin deyman deyish uchun illo mana shu niyat xolos bizda istig'for duo shuning uchun qilinadi tushunarlimi ko'p vaalaykum assalom rahmaulloh yoh katta vaziyatga qarab bo'ladi o'zi iloji boricha yoshligida qur'onni ko'tarib olgan yaxshi lekin ilm ham kerak o'zi ilmni nimadan boshlanadi desa ilmni nima uchun o'qiladi desa avvalo o'zingizni ibodatlaringizni to'g'ri qilish uchun o'qiladi birovga o'zingizni olim ko'rsatish uchun emas o'sha ma'noda bo'ladigan bo'lsa qaysi birini avval boshlaydigan savol tug'ilmaydi sizga zarur narsani boshlaysizda hozir namoz o'qiyapsizmi qiroat to'g'irlashingiz kerak tahorat ilmini o'rganishingiz kerak ro'za tutyapsizmi ro'zani o'rganishingiz kerak pulingiz ko'paydimi zakotni o'rganishingiz kerak uylandingizmi oila fiqhini o'rganishingiz kerak tijorat qilyapsizmi halol haromni o'rganishingiz kerak bu sizga har doim zaruriy masalalar abu hanifa rahimahulloh farz de ilmi qaysi deganda ilmi hol degan hol ilmi farz nima u hol ilmi siz qaysi vaziyatda bo'lsangiz o'sha vaziyatda halol haromni bilishingiz farz demak qaysi birini degan savol sizni holatingizdan kelib chiqadi endi siz namozingizni mukammal qilib oldingiz ibodatlaringiz sizga tegishli narsalar bo'ldi yana vaqt ajratib qolyapti nima qilish kerak desa ilm qur'onda qur'ondan boshlash kerak qurondan vazifa bo'lishi kerak kunlik vazifa bo'lsin qur'onda bir betmi yarim betmi takror qilib boraversangiz keyin o'shani orqasidan chiqib kelaveradi qur'on o'qigan odam qur'onga tegishli tajvidni o'rganadi qur'onga tegishli qiroatlarni o'rganishni boshlaydi o'zi aslida hadrati abu bakr idi roziyallohu anhuni bir gaplari bor man deganlar o'nta oyatni o'qib unga amal qilmaguncha boshqa oyatlarga o'tmaganman abu bakr siddiq radhiyallohu anhu qorir bo'lmagan ba'zi rivoyatlarda baqara surasini yod bilgani aytiladi qolgan suralarni yodlamagan 10 tadan 10 tadan o'qib ekan. shundan kelib chiqib hozir zo'r uslub e, aytib qo'yaman sizlarga yodingizda qolsin shundan kelib chiqib ba'zi ulamolar ilm ta'lim sistemasini mana shu metodologiyani ustiga qurishgan qanaqa bo'ladi desa 10 ta oyatni yodlatishadi o'n dona oyatni birinchi yodlatadi yodlaganda birinchi vazifa nima qur'on qiroatini e, tajvidlarini o'rgatadi o'nta oyatni tajvidini boshidan oxirigacha o'rgatadi sizga qayerda mad bor qayerda idg'om bor qayerda g'unna bor hammasini o'rgatadi qaysinisi maddi muttasil qaysinisi maddi munfasil harflarni sifatlarini o'rgatadi dot bilan dolni qanaqa farqi bor ro bilan vni qanaqa farqi bor zani qanaqa farqi bor sifatlaridi nima bor qayerda rohva qilib o'qish kerak qayerda e, ya'ni ochiq sifat bilan o'qish kerak bularni hammasini o'nta oyatni ichidan mukammal o'rganib chiqasiz iqtidoringizga bog'liq endi qanchada qila olasiz buni bu kelajakda shuni yo'lga qo'yish kerak bizda hozir atrofimizda bunga javob beradigan imkoniyat kamroqdir lekin bo'ladi baribir qilish kerak sharoit bo'lyapti qarang tajvid bo'ldi harflarning sifatlarini o'rganib bo'ldingiz endi shu o'nta oyatni qiroatlarini o'rganasiz o'nta oyatni o'nta qiroati bor o'n xil qiroati bor e, biz qiroat qilayotganimiz hafs an asim qiroati varj qiroati bor hamza qiroati bor kisoiy qiroati bor o'n xil qiroatni shu o'nta oyatni ichida o'rganasiz oson masalan

yawmaddin 3-chi qiroat 3 ta o'zgarish bor xolos misol uchun deylik demak 10 xil qiroat shunda bo'ldi mana shunaqa qilib o'rganasiz 10 ta oyatni keyin bo'ldi Tajvidni bitirdingiz harflarning sifatlarini bitirdingiz oyatni yodlab bo'ldingiz уже bu ilmlarni ichida oyatni uxlab uyqudan uyg'otsa ham aytadigan bo'lasiz. chunki siz harfni harf o'rganyapsiz. qiroatni ham yodlab bo'ldingiz o'nta qiroatdan xabaringiz bor bo'ldi endi shu oyatlarni tafsiriga borasiz mufassirga bu oyatlarni tafsiri nimadan iborat qarang boshqasiga o'tmasdan o'ta oyat ustida ishlayapmiz biz qur'onda nechta işte oyat bor qancha kim biladi biladiqayerdan <laughs> bildingiz yodlab olgansiz oson yo'lni o'rgatib qo'yay payg'ambar alayhissalomning payg'ambarlik e, muddatlari qancha edi yigirma uch yil o'rtaga yigirma uchni qo'yasiz ikkita tomonga oltini qo'yasiz qur'on oyatlari chiqadi olti ming ikki yuz o'ttiz oltita bo'ladi olti ming ikki yuz o'ttiz oltita bor hozir o'nta oyat haqida ketyapmiz tafsirni o'rganganingizdan keyin u o'sha oyatlar tafsirni bilib oldingiz qayerda nima bo'lgan sababi nuzurini o'rganasiz nima uchun nozil bo'lgan bular <laughs> nima sababdan sababi bo'lsa sababini bo'lmasa sababi yo'q <laughs> deb o'rganasiz <laughs> bo'ldi bu oyatlarning sababi nuzuli yo'q o'zi alloh taolo shunday nozil qilgan deyiladi hamma oyatni sababi nuzuli yo'qda ba'zilari shunday nozil bo'lgan keyin qaysi fan qoldi fiq qoldi shu oyatlarda ahkom oyatlar bormi ya'ni hukmga tegishli oyatlarmi bu yoki hukmga tegishli emasmi buni ajratgandan keyin hukmga tegishli bo'lsa mazhablar o'rtasida shu oyatlarga kim nima masala aytgan e'tibor beryapsizmi hamma ilm qur'onda qurondan chiqib borasiz keyin agar imkoniyatingiz bo'lsa shu oyatlarga zamonaviy fan nima degan zamonaviy fan nima degan uni o'rganasiz oyatlarni o'qir ekansiz zamonaviy fanni ham bu oyatlarga nima javobi bor uni o'rganasiz undan keyin mantiq bor bu oyatlarda nima mantiq bor nima fasohat bor nima takid bor nima mutaaxir nima mutaqaddam nimasi sarfga tegishli qancha fe'l ishlayapti bu yerda qancha ism bor qaysi harf bor hammasini o'rganasiz o'nta oyatga qancha vaqt ketadi iqtidoringizga bog'liq endi bir kunda o'rgan olmaysiz aniq bir bir oycha ajratarsiz bir oyda o'nta oyat endi bir oyi olti ming ikki yuz yigirma oltini o'nga bo'lib o'n oyatdan bo'lib shunga qo'ysangiz sizga o'xshagan odam bo'lmaydi agar shuni oxirigacha o'tqazsangiz hamma oyatda to'xtab chiqqan bo'lasiz bu hozir bizda bormi desa bor ya'ni hammasini birdan qamrab ketolmasa ham bazisini qamrayotganlar bor bu uslubni ko'proq shinqitiylar qiladi marokko mavrotaniya tomonlari bor o'sha tomon ulamolar shunaqa dars beradi o'shani uchun uerdan chiqqan odamlar trik ensiklopediya bo'ladi bu e, qur'onni ilmlari butun boshli hayotni e, ya'ni oqishiga qarab nozil bo'lgan qur'on bir kishi o'ylab yozgan kitob emas qur'on payg'ambar alayhissalotu vassalomning ilhomlari bilan yozilgan kitob emas qur'on yigirma uch yil mobaynida odamlarning hayotlariga xitob qilgan ki kitob o'shanig uchun hozir siz qur'on o'qiyotganingizda manga xitob qilyapti deb de o'qishingiz kerak manga gapiryapti bu oyat man haqimda gapiryapti labbay deyishingiz kerak chunki qur'onda ya ayyuhallazina amanu bor ho iymon keltirganlar bu yerda turgan hamma iymon keltirgan sizga manga xitob qilyapti va bu xitob qiyomatgacha jonli turaveradi faqat u qadimgi bir o'qib qo'yadigan kitob emas bu o'sha paytda qilgan xitobini hozir ham qiladi hozir ham shu xitob eskirmagan ollohdan qo'rq degan gap eskiradimi eski paytda aytilardi ollohdan qo'rq hozir aytilmaydi demaydiki ota onangga yaxshilik qil degan xitob o'zgaradimi <gülüş> o'zgarmaydi tug'ilish bor ekan ota ona bor ota ona bor ekan ularga yaxshilik qilish buyrug'i bo'ladi qur'on o'sha paytda qilgan xitobni hozir ham qilyapti ota onangga yaxshilik qil o'g'irlik qilma birovni nohaqdan o'ldirma yolg'on gapirmayolg'onchilarga e, u kunda e, vail bo'lsin bu xitoblar o'zgarmaydi hozir ham shu xitob bo'laveradi shuning uchun qur'ondan uzoqlashmaslik kerak bu bilan bizga yuqorida aytdim tabiiy fanlar o'zimizga tegishli kimdir o'qituvchi kimdir shafyor kimdir nonvoy kimdir fizik kimdir ximik u o'zini kasbini tashlamaslik kerak u u ham jamiyat uchun kerak bo'ladi biz jamiyatni to'ldirish uchun u ilmlarga ham ehtiyojimiz bor qur'on zotan buni man qilmaydi qur'on bizni doimiy yonimizda turadigan ensiklopediyamiz doimiy yonimizda turadigan

yangi yangi savollar kirib ti ketdiyu kimdan kirib keldi tog'ut internet ko'ryapti ko'pchilik tog'ut masalasi qur'oni karimda bir necha o'rinda zikr qilingan tog'utdan saqlanish tog'utdan ehtiyot bo'lish masalalari qur'oni karimda kufrdan saqlanish masalasi ma'nosida zikr qilingan ba'zi o'rinda tog'ut kelgan ba'zi o'rinda jibit kelgan tog'ut bilan jibit yonma yon kelgan o'rni bor undan tashqari saqlanish kerak bo'lgan narsa faqat tog'ut emas haromdan saqlanish to'g'risida ham alloh taolo alohida oyatlar qilgan masalan fajtanibu tog'ut kelgan tog'utdan icsinob qiling fajtanibu kalimasi boshqa narsadan ham kelgan fajtanibu u aroqdan ham saqlanishlikka fajitanib kalimasi kelgan tog'utni yuqoriga ko'tarish birinchi sistemada birinchi savolga olib chiqish siyosiy dinni siyosiylashtirish uchun harakat qilayotgan tashkilotlarni ishi u juda og'ir narsa emas qiyin narsa emas u tog'ut birinchi o'rinda shayton alloh taolo shaytonni tog'ut ta degan nimaga eng katta tug'yon qilgan zot bo'lgani uchun tog'ut olloh aytmagan narsani ollohni nomidan gapiradigan odam ham tog'ut bo'ladi masalan bir odamni siz aytsangizki kofirmsana san desangiz alloh taolo uni kofirm emas degan bo'lsa kofirsan degan odam o'zi tog'ut bo'ladi chunki ollohni aytganini ustiga bu yangi gap gapiryapti qur'oni karimni tushunmasdan turib ma'no aytayotgan ham tog'ut bo'ladi chunki qur'oni karimdagi ma'noni tushunmaydi u o'zini fikrini gapiryapti oyat bir tomonda qolib ketdi o'zini fikrini gapirdi tog'ut bo'ladi tog'ut masalasini ko'tarib yurgan bolalarning to'qson to'qqiz foizi o'zi tog'ut to'qson to'qqizu o'ndan to'qqiz foizi tog'ut masalasini ko'tarib yuradiyu masalan abraham moshey degani bor g'irt tog'ut bola tog'utni o'zi aynan o'zi nimaga na ismi bor na jismi bor na nasabi bor na hasabi bor na bir musulmon ummati uni tanimaydi bekinib olgan lekin islom ummatida faqat imomlarga faqat musulmonlarga fitna qiladi biror marta atiist bilan bahs qilganini ko'rmaysiz biror marta sunnat inkorchisi bilan bahs qilganini ko'rmaysiz faqat musulmonlarga fitna qiladi yuzma yuz bahsga aqli yetmaydi demak tog'ut qurondan oyat keltirgan har bitta odamga ishonib ketishlikka islom ummati majbur emas qaytaraman islom ummati qur'ondan oyat keltiryaptiku degan bahona bilan har bitta odamga ergashib ketishga majbur emas biz qur'ondan oyat keltirgan odamni nasabini ilmiy hasabini san'adini silsilasini kimligini bilishimiz shart ibn siyron rohimaulloh aynan shuni gapirdilar imom muslim shuni keltirgan muqaddimada san'at din hisoblanadi dinni kimdan olayotganingizga qaranglar deganlar kimdan olayotganingizni e ko'rishingiz kerak shayx muhammad sodiq muhammad yusuf ma'lummi ma'lum odamha ustozlari ma'lummi ma'lum odam o'qigan madrasasi ma'lummi ma'lum odam maqomi makonati qilgan ishi ummat orasidagi obro'si ma'lummi ma'lum odam malum o'shandan olamiz biz yuzini bijir bijir qilib olib turib oyat aytayotgan odamni aytamizki bu tog'ut deymiz tog'ut u chunki shayton ham sizga oyat olib kelib turib sizni adashtiradi islom ummatining ichida birinchi bo'lib birinchi bo'lib ajrab chiqqan ahli bid'at qur'on oyatini keltirib musulmonlarni kofir degan kofirlar u yoqda tursin musulmonlarni kofir degan kim havorijlar havorij jamoasi chiqib hadrati alini san kofirsan deyishgan vaholanki ali muoviya roziyallohu anhu bilan birgalikda jang qilib turgan edi urush bo'lib turgan edi shu urushni to'xtatib sulh qilishgan edi muoviyaga rim vizantiya imperatori xat yozgan edi siz bilan ali o'rtasida urush bo'lib qolganini eshitib qoldik xohlasangiz sizga bir yuz ming askar jo'natamiz sizga yordam beramiz siz bilan birga alini tiz e, cho'ktiramiz nima deysiz degan muoviyaga roziyallohu anhuga muoaviya aytganki ho it ko'ppak degan biz ali bilan o'rtamizdagi ish iş, o'zimizni ishimiz degan hozir jahlimni chiqarsang shundoq otimni yuganini buraman san tomonga borib tiz cho'ktiraman seni borib degan bizni ishimizga aralashma degan urushyapti lekin Müslüman, musulmon musulmonni kofir demagan muoviya alini kofir demagan ali muoviyani kofir demagan birinchi bo'lib chiqqan o'sha jamoa birinchi tog'ut kalimasini shular ko'targan islom ummatiga kirib san tog'utni inkor qilmayapsan kofir bo'lding deyishgan hadrat aliga qanaqa qilib man kofir bo'laman mana deganlar jannat bashoratini olgan ali yo san kofirsan deyisgan axir shu gapda shu maslahatda sanlar ham bor edingku sanlarni gapingga kirib man sulh qildimu sanlar ham man bilan birga edingku deganda ha degan biz ham kofir bo'lguvdik tavba qildik san ham tavba qil deyishgan bezbetli qarang u maqomi kim bularni birorta sahoba yo'q bularni ichida ali sahoba ibn abbos sahoba bularga qarab san tavba qilishin asli maqsad bizga ergashishing kerak deganda u siyosiy bo'lgan masala siyosiy bo'lgan ali sulhni tuzdilar roziyallohu anhu to'xtash kerak edi urush yo urush to'xtamaslik kerak biz yutishimiz kerak давай gazni bos deb alini gazlamoqchi bo'lishgan ali aytganki yo'q sanlar manga ergashasanmi man sanlarga ergashayman yo san agar kufr keltirsang bizga ergashasan deyishgan xilofatni xohlashgan hokimiyatni xohlashgan tobut masalasi kufr masalasi bu havorijlarni tegirmoni hisoblanadi bunda aylangan odam tushib ketadi va bu masalani bu masalani ilm o'qigan odam oddiy o'tib ketadi oddiy narsa bu masalan la ilaha deganingizda hamma tog'utni inkor qilib bo'lgansiz o'zi la ilaha nima degani ibodat qilishga loyiq mabud yo'q yo'q inkor qilyapti tog'utlarni hammasini inkor qilyapsiz ibodatga layoqatlik biror narsa yo'q illa kim bor olloh bor ikkinchisi isbot qilyapsiz bo'ldi tamom tog'ut haqidagi ma'lumotni bilmasdan o'tib ketgan odamdan qiyomatda tog'ut so'ralmaydi shu masala ko'tarilganda oldin e'tibor bermay o'tdim man ko'p jonli efirlarda ham keyin bahslarda ana yani shu abraham mosheyni o'zi mandan birinchi tog'utni so'ragan yolg'on gapirib so'ragan man degan bilmaymanda de, shu tog'ut haqida gapirib bering degan man jon kuydirib bir soat gapiribman mana shu gaplarni hammasini aytganman tog'utni işte yani, nechta oyatda qayerda kelgan nima ma'noda kelgan yani, buni ma'nosi bu mana bu mana bu tog'ut haqida qur'onni bilmasdan turib aytayotgan odamlar o'zi tog'ut oyat bor kim olloh nozil qilgan narsa bilan hukm qilmasa ana o'shalar kofirdir degan oyat bor mana shu oyatni aytib ular saylovga borsangiz ham sizni kofir deyapti ertaga saylov birinchi o'rinda boramiz biz nimaga e? bizni millatimiz uchun manfaatli saylov bu chunki qonuniy sistema bo'lib turganda qonunsizlikni talab qilishlik ummatni boshiga balo keltiradi qonuniy sistema bo'lgandan keyin ummat yaxshi yashaydi hodir xudo ko'rsatmasin uyingizga o'g'ri tushsa birinchi qiladigan yani ishingiz nima militsiyaga telefon qilasizmi o'g'ridan sizni himoya qilib turgan qonun bormi bor bu qonunni yo'qqa chiqarib turib yo'q hayoliy narsani hali sistemada yo'q narsani bahona qilib turib saylovga chiqqan kofir degan odam g'irt tog'utni o'zi shu gapni gapiryapgan islom ummatini o'ylamayotgan odam bularni tushuntirdik olloh taolooyatini boshini o'qib ber dedim bittasiga turkiyadan bittasi telefon qiluvdi bu oyat bu yerdan boshlanmagan boshi bor boshini bilmayman deydi san nimaga oyatni bir qismini kesib olib shu bilan hammani kofir deb yuribsan nimaga bu oyatda olloh taolo e, boshida inna fiha hudan va nur deb boshlagan biz tavrotni nozil qildik tavrotda hidoyat va nur bor e? bu bunga iymon keltirganlar e, rohbanlar ulamolar unga amal qilganlar shundoq shundoq deb ancha gapni gapirib kelib imolloh nozil qilgan bilan hukm qilmasa kofirdir degan ahli tavrotga aytgan buni qur'onni boshida ahli tavrot haqida gap ketyapti uni ko'tarib olib musulmonlarga tadbiq qilishyapti ibn umar roziyallohu anhu kim ibn umar kim taniydi ismlari nima abdulloh abdullohlar ichida eng taqvodori hisoblangan hammasi taqvodor bo'lgan bunisi ko'proq taqvoga ibodatga E, siyosatga aralashmagan kishi shu kishi havorijlar haqida so'ralganda siyosatga zotan aralashmayotgan odam xolis turgan odamda xolis turgani uchun havorijlar haqida eng xolis gapni shu odam gapirgan havorijlar kim deganda de? musulmonlarga kofirlar uchun tushgan oyatni tadbid qilayotganlar havorijlar degan tovut haqidagi oyatni aytib siz bilan bizni to'ut deyapti de. tovutga itoat qilganlar deyapti u de. kofirlar haqida gap siz saylovga borsangiz hech qachon referendumga sig'inasizmi ha uni xudo iloh shu ilohiy dastur deb sig'inasizmi hech qachon sig'inmaydi sistema deysiz buni siz, siz ibodatingizni ham himoya qiladigan qonunlar shu yerda jamlangan deysiz to'g'rimi buni uh, ya'ni tog'ut masalasini ko'tarib shu masalalarni hozir ko'p aylantirayotganlar aslida uh, bizni o'zbekistonna deylik o'zbekistonda qonunsizlikni xohlaydi ular masalan o'sha e, tashkilotlar o'sha davlatlar shunaqangi odamlar orqali bosh e, boshloqlikni xohlaydi hamma boshqarib bo'lmaydigan vaziyatga ko'tarilsin deydi keyin nima bo'ladi keyin nima bo'ladi o'zlarini hmm. odamlarini qo'yishadi ular ichkaridagi ki, qoyillarga kichina kichkina narsa berishadi o'zlarini odamlari keladi qo'g'irchoqqa e, o'xshagan o'yinchoqqa o'xshagan odamlar ukrainaga bitta sharlatanni o'tqazib qo'yishdiyu zelenskiy deganini to'g'rimi hmm. goluboyman deb chiqib sahnada o'ynagan odam bizda ham bitta artistni olib chiqishdi haligi g'alati g'alati qiliqlari bilan shu ham o'shandan ilhomlandi to'polon bo'lsa shuni or or o'rnatishadi tepaga shuni o'rnatishadi keyin nima bo'ladi <laughs> prezidenting kim desa aytishga uyalib yurasizda momin aytishga ham uyalasiz shunaqa qilishadi keyin hamma narsani olib kirishadi bu siyosat bu ularga dinni umuman keragi yo'q tog'ut haqidagi masalani umuman keragi yo'q sizni hayotingizda bu masala uchramaydi asli tagini surishtirsa siz la illaha illalloh muhammad rasululloh bilan iymonda islomda ketaverasiz tog'ut masalasini ko'tarishdan maqsad sistemaga hujum qilish siyosiy buni orqasida shuning uchun judayam ehtiyot bo'linglar judayam husanxon qori bor hmm. bizni hamdarsimiz qori shuni o'g'li bor ubay ismi ubay olti e, yoshida qur'on tugatgan menimcha o'ttiz fora qur'onni olti yoshda tugatgan yetti yoshda xatmga o'tgan hozirgacha xatmga o'tadi e, bittasi kelib savol beribdi husanxonga qori aka debdi e, tog'utga o'xshagan narsani so'rabdida shu nima degani debdi desa qur'ondan qancha yodladingiz dsa shuncha siz hali u oyatga kelmabsizku debdi siz qancha dediniz qur'onda o'sha tovut haqidagi birorta oyatga keldingizmio'shandan kelib chiq endi bu kishi men tana qilmoqchi emasman shunaqa savol beryapti man haligi interaktiv bo'lsin deb savol beryapman aytdiki siz shu oyatga keldigizmi yo'q ubay chaqirib mana shu bola dedi hozir endi bir o'n to'rt o'n beshga kirib qoldi shu bola 6 yoshda qur'onn tugatgan 7 yoshdan beri xatmga o'tadi hozir arab tili ingliz tili turk tili falon til islon tili yettita tilni biladi tafsirdan o'qimagan tafsiri qolgani yo'q fiqhdan o'qimagan narsasi qolgani yo'q bu bola o'qigan kitobni hozir buni tengi o'qigani yo'q lekin shu biror marta istavo nima degani tobut nima deb savol bermagan <analian> biror marta nimaga o'qiganda bu narsani o'qimagan odamlarni tuzoqqa tushirish uchun o'rtaga tashlaladi tushundingizmi siz bilmaysiz buni sizga hozir javobini aytdimu tushunganingiz yo'q maqsad ham shu tushunishga majbur ham emassiz faqat buni tashlashdan ko'zlangan maqsad hech kim aytmagan gapni gapirish va yangi bitta jabha yangi bitta sho'ba paydo qilish ixtilof paydo qilish hozir naqadar chiroyli o'tiribmiz ertaga chiroyli o'tir olmaymiz endi bir birimizga teskari qarashni boshlaymiz bu deydi tog'ut deyishni boshlaydi tog'utni tushungani yo'q o'zi lekin tog'utni eshitib oldi bir joydan bo'ladi tog'ut shayton avvalo shayton ollohdan boshqa ibodat qilinadigan hamma narsa tog'ut hisoblanadi uni biz inkor qilamiz doim inkor qilamiz demokratik tizimga qanday ko'z bilan qaraymiz islom ko'zi bilan qaraymiz islom bizga nima deydi mavjud tizimda yashashga haqqing bor deydi hozir eng ko'p gapirayotgan bu gapni gapirayotganlar hizbiylar hizbiylar siyosiy tashkilot to'g'rimi siyosiy harakati uchun har doim shunaqa saylov arapasida yangitdan ish boshlashadi nima emish tovutga saylovga qatnashayotgan hamma kofir bo'ladi ya bittasi bor edi mahmud degani bor edi turkiyadan qochib ukrainaga bordi ukrainada nima bo'ldi qo'lga tushdi interpol ushladi uni interpol ushlagandan keyin uni qirg'izistonga e, deportatsiya qilish kerak edi interpolda qidiruvda ekan u keyin ukrainani o'sha e, rossiya bilan o'rta osiyo bilan muxolif bo'lganligi uchun ukrainaning e, aktivlari o'rta osiyoga rossiyaga muxolif bo'lgan odamlarni o'zida olib qolish uchun sudda yordam berishdi unga alekseymi maksim degan bitta advokatni işte. chaqirishdi advokat o'sha mahmud degan bolani o'zini himoyasiga oldi uni nomidan ukraina sudida qatnashdi va himoya qilib uni ukrainada olib qolishdi keyin man bilan bahsda shu masala ko'tarildi manga aytdiki sizlar demokratik davlatda yashayapsizlar şey ha to'g'ri kofir bo'lasizlar nimaga demokratiyadan foydalanib bo'lmaydi deyapti nimaga dedim bo'lmaydi deyapti a seni dedim ukrainaga qochib kelganingda ukrainaning siyosati maksim degan odam bilan o'tirib uni qonunidan foydalanib sudda seni himoya qildiyu dedi u joizmi desam bo'laveradi rasululloh deydi makkaga kirayotganlar kofirdan yordam olganlar deyapti ha foydalansang bo'ladimi desam Bo man ulug'lamayapmanku foy bo'laveradi foydalansa deyapti sanga bo'laveradi bizga sholpillab qoladimi dedi <laughs> ha biz ham shuni aytyapmizda biz ham hech qachon demokratiyani ulug'lab islomdan zo'r deayotganimiz yo'q demokratiya demokratiya dunyoviy tizimda o'ylab topilgan bugungi kunda juda ko'p joyda tajribadan o'tayotgan odamlar sakson foiz davlatlar shu asosda yashayotgan qonun payg'ambar alayhissalotu vassalomdan keyin sahobalar davrida bunga o'xshagan narsalar bo'lmadimi xorunar rashid davlatni boshqarish uchun qonun topolmay qoldi qur'onda hammasi yozilgan uni olib chiqib qonuniylashtirish uchun ilm kerak davlatni boshqaruvi chegaralarni qanday qo'riqlaymiz e, askarlarga qaysi puldan beramiz e, baytul molni xazinani qanday to'ldiramiz zakotni o'zi bilan kifoya qilamizmi soliq olamizmi minglab yangi masalalar chiqdi minglab bularda majbur bo'lindi boshqa tajribalardan olishlikka va aytishdiki işte rasululloh ham olgandilar boshqa tajribalarni to'g'rimi o'zlari vahiy egasimi islomni bizga yetkazayotgan zotmi handaq g'azotida dushmanlarga qarshi nima qilamiz deb maslahat so'radilar salmon nima dedilar handaq qazaymiz dedilar handaq kimni sistemasi <laughs> fors sosoniylarni sistemasi sosoniylar qanaqa dinda <laughs> majuzsiy o'tga sig'inadigan odamlar hozirgi abraham moshi bo'lsa rasulullohga qarab tobut bo'ldingiz deydi deydihozi o'sha gapni chunki sosoniylardan olding san bizni o'zimizda qur'onda bor <laughs> deb qo'yadi payg'ambar alayhissalotu vassalom uzuk sistemasini rimdan oldilar to'g'rimi <laughs> uzuk yo'q edi muhr bolish bosish yo'q edi muhr bosaylik bosayliky allohni rasuli bitta uzuk qilinglar dedilar uzuk qilib o'sha uzuk bilan yozgan xatlarini muhr bosib jo'natdilar oxiri shu uzuk quduqqa ctuqhib yo'qolgan topshmagan hadrati usmon davrlarida habashistonni sanoatidan minbarni olganlar mana mana shu minbar islomda yo'q aslida buni rasululloh qur'ondan olib hadisdan olib qilmaganlar buni qayerdan olganlar habashistonni sistemasi shu bunaqa narsa yo'q islomda tepamizda gumbaz yo'q islomda minora yo'q islomda hammasi keyin boshqa sanoatdan olingan boshqa sanoatni o'zlashtirish mumkinligini ko'rsatgan sistemalar svetafor yo'q islomda yo'llarni o'rtasiga chiziq yo'q islomda trotovar yo'q islomda trotovarga alohida e, velosiped yo'lakcha qilish yo'q buni hammasi olingan sistemalardan olingan bo'larkanmi qanday qilib bo'larkan biz islomimizdan voz kechmagan holda foydali har qanday sistemani olishga haqqimiz bor xuddi shu sistemadan bittasi demokratik sistema saylovlar sandiq qo'yiladi sandiqqa saylov tashaladi ha yoki yo'q shu sistema biz buni ilohiy deyapmizmi yo'q bizni hozirgi vaziyatimizga ko'ra qaysi saylov ma'qul qaysinisi bizga foydali shuni e'tiborga olib saylovga qatnashamiz qatnashganda ham bizga shariat buni buyurgan deb qatnashamiz nimaga biz siyosiy aktivligimizni ko'rsatamiz o'sha qonunlar himoyasida juda ko'p yaxshiliklar bor o'qituvchilar hozir xursand konstitutsiyani o'zgarishidan uni ichida ko'p ularga foydali narsalar bor ha yuzda yuz to'g'rimi yo'q man har doim aytganman yuzda yuz to'g'ri bo'ladigan narsa yo'q o'zi lekin maksimum to'g'ri maksimum bizga manfaati bor va hozirgi sistemada man ham ko'p takrorladim hozirgi kunda boshqa sohalardan tashqari o'zimiz ichida yurgan din islom musulmonchilik sohasida juda ko'p islohotlar bo'ldi juda ko'p boshidan zahasini o'tkazgan qiyinchiligini boshidan o'tkazgan odam biladi shu masjidda ani tahoratxona qurayotganimizda kelgan ustalarni bosib nima qilishdi bizni esinglarda hmm. bormi ha ariqdan qochganlar bor man balnitsada yotgundim qochib yurgundikmi hozira bormi shu narsa yo hozir yangi joy oldika xudo xohlasa qozoni qoqildimi inshaalloh uni qurish boshlaymiz qur'on kurslari ochildi ko'chada ro'mol bilan yuragan qizlarimizga tazyih to'xtatildi musulmonlarni ibodatiga bir qancha sharoitlar qilindi xullas islohotlarni gapirsangiz umra ibodatini qarang umra ibodatiga qanaqa osonlik yengillik bo'ldi bu islohotlarni qo'llab quvvatlashimiz bundan ham yaxshi bo'lishligini saylovga qatnashmasak nima bo'ladi ha maqsad bildinglar nima ekanligini biz qatnashmasak ish parokanda bo'ladi keyin ular keladi shu şey, yuzi bijir bijirlar kelib keyin bu yerda ular qilgan zulmni hech kim qilmaydi keyin mana shu uchun bunaqa narsalarga ehtiyot bo'lish kerak tog'ut masalasini e, ilmiy ma'noda bilmoqchi bo'lsangiz shu lekin buni ko'tarib yurganlarni maqsadi uni ma'nosini bilish emas o'sha abraham moshe degan profil tog'utni hammadan so'rayapti bir narsani bilib turib so'rash jannatni hidini hiddamaydi deganlar bir narsani bilib turibsiz bilasiz boshqa odamga bildirish maqsadingiz ham yo'q lekin buni mot qilish uchun so'rash xatarli imom bayhaqiqda rivoyat bor payg'ambar <laughs> alayhilo vassalam aytadilar odamlarni mot qilish uchun birovlar <laughs> bilan bahslashish uchun savol javob qilish shunaqa ilm o'rganish <laughs> o'rgangan <laughs> odam jahannamda deganlar chunki uchta odam so'raladi qiyomatda birinchi shulardan bittasi olim nimaga ilm o'qigansan odamlar olim desin birovlarni mot qilish uchun ilmiy asosda javobni olib bo'lgan kimga ki telefon qilsa tog'ut nima deb so'rayapti javobini olib bo'lgansanku buni nimaga so'rayapsan тупик qiqish uchun ya'ni yolg'on gapiryapti man bilmayman yani deb qo'yadi <laughs> nabiy sollallohu alayhi vasallam olib kelgan din nafrat dini diniemas payg'ambar alayhissalotu vassalom olib kelgan din insoniyatga kelgan din insonparvar din bir millatga xos emas bu din bir jamoatga xos emas bu din bu din butun insoniyatga mos siz haqiqiy sog'lom tabiatda tursangiz islom sizga eng to'g'ri xitobni qiladi oxirgi fathlarida misli ko'rilmagan insonparvarligini ko'rsatganlar payg'ambarimiz fath qayer bo'lgan oxiri makka bo'lgan a makkani fath qilganlaridan keyin bir yuz yigirma ming sahoba bo'lgan shu yerda hajda bir yuz yigirma ming hazrati ali boshchiligida yana boshqa sahobalar boshchiligida atrof javonubga qabilalariga askar jo'natganlar islomni da'vati bo'lib bu askarlar borib jang jadal urush hunayn g'azoti turli xil ishlar bo'lgan va bir qancha qabilalar yengilgan yengilib payg'ambar alayhissalotu vassalomni oldilariga misli ko'rilmagan g'animatlar olib kelishgan misli ko'rilmagan qirq mingga yaqin tuya ikki yuz mingga yaqin qo'y misol uchun man taxmin aytyapman qanchadir ming kilogram kumush tilla shunaqa narsa olib kelishgan islomni sharafini qarang payg'ambar alayhissalotu vassalom hamma narsani yonlariga qo'yib orib odamlarni chaqirganlar yangi musulmon bo'lgan odamlar abu sufyon chaqirganlar abu sufyon kel sanga yuzta tuya deganlar yo ollohni rasuli o'g'lim bor moviya deganda de. unga ham yuzta tuya deganlar de. yuzta tuya bilasizmi nima de degani yuzta mercedes degan yo ollohni rasuli yazid o'g'lim ham bor unga ham yuzta tuya deganlar uch de. yuzta tuya olgan bitta olganda yana boshqa boshqasafvon ibn umayya roziyallohu anhu u kishi ham yangi musulmon bo'lgan yuzta tuya senga deganlar yo ollohni rasuli yana de bering degan yana yuzta deganlar yo ollohni rasuli yana bering yana yuzta deganlar uch yuzta tuya berganlar kam berganlari ellikta qo'y ellikta ot mana shunaqa tillalarni tarqatyaptilar to'xtatmasdan odamlar to'palang qilib kelib kiyimlardan tortganda vo odamlar hech ec kiyimim qolsin deganlar kiyimim qolsin ollohga qasamki qo'limda butun dunyoni boyligi bo'lsa taqsim qilaman shoshmanglar deganlar odamlar shu darajaga borganki yangi musulmon bo'lgan yuzta tuyani olib qavmiga boryapti o'zini qishlog'iga kelib aytyaptiki voy deyapti makkada bir odam chiqibdi deyapti faqirligdan umuman qo'rqmas ekan Yani shunaqa beryaptiki ertaga nima bo'larkan demayapti shunaqa tarqatyapti shu darajada qattiq ehson hayriya qilganlaridan odamlar payg'ambar alayhissalotu vassalomni bu insongarchilikka tan berib yuorgan endi u paytda quldorlik bor hozir quldorlik yo'qlig'i uchun odam tasavvur qil olmaydi u paytda quldorlik bor quldorlik bu masalani ham bilib qo'yish kerak islom olib kelgan narsa emas nars quldorlik siyosiy narsa mana deylik payg'ambar alayhissalom keldilar jamiyatda quldorlik bor birdan hamma qullarni ozod qilib yuboramiz desalar siyosiy masala o'zgarib ketadi nimaga dushman bor dushman musulmonlar bilan urushyaptida asrlarni olib borib qul qilib sotyapti ularni ustidan nimaki ish qilsa qilyapti qul bo'lgandan keyin qul u majbur bo'ladi islom quldorlikni joyida qoldirishlikka chunki yo'q qilib yuborsa o'ziga minus bo'lib qoladi o'sha uchun qarshi tomondagi bizni asrlarimizni qul qilganga munosib biz ham qul qilishimiz kerak qur'oni karimda qullar haqida cho'ralar haqida shuning uchun bir qancha oyatlar nozil bo'ldi quldorlik qachon yo'q bo'ldi bir ming sakkiz yuz qirq beshinchi yilda amerika tomonidan to'xtatilgan o'n sakkizinchi asrgacha kelgan quldorlik quldorlik bizda tasavvurimizda yo'q bo'lib ketgani uchun u haqidagi gaplarni odamlar tushunmaydi hozir asrlar masalasini o'ylaydi ko'pchilik yo'q bu quldorlik masalasi bo'lgan qul bozorlari bo'lgan qullarni sotib olingan cho'rlarni sotib olingan cho'ri nikoh shart bo'lmagan hamma sistemada bo'lgan bu bu payg'ambar alayhissalot vassalom mana shu masalalarni e, tizginladilar mutlaqo yo'qotishni iloji yo'q tizginlab qo'ydilar tizgin nima edi xohlagan odamni qul qilolmaysan dedilar ular paytda nima edi xohlagan odamni qul qilish mumkin edi ko'chadan bitta dadasi yo'q onasi yo'q bolani ushlab olsa bo'ldi qul qilib sotib salmoni forsi shunaqa bo'lib qul bo'lganlar ko'chada ketibdi kuchlari yo'q taqiib bog'lashib qul qilib sotib yuborishgan o'larini işte. mana shundan to'xtatdilar qul qilolmaysan xohlaganingni qulni bitta yo'li bor u ham quldan tug'ilishi kerak qulni bolasi ham qul bo'ladi o'sha sistemada yana bitta yo'li bor dushman bilan urush bo'lsa dushman bizni asrlarimizni qul qilsa biz ham ularni qul qilamiz majburmiz chunki munosabat bor asrlarni qaytarib olishlikda qul muomalasi bor boshqa yo'l yo'q lekin ozod qilish uchun hamma yo'lni ochib tashladilar o'zlari qancha qul ozod qildilar ibn horisani ozod qildilar bilol roziyallohu anhuni ozod qilishdi ammor ibn yosir suhayb rumiy kullarni ozod qilish bo'yicha chempion islom va ozod qilishlikka bir qancha sabablarni qilib qo'ydi ro'za tutsangiz kafforatiga qul ozod qilasiz hodir yo'q o'sha paytda qul ozod qilasiz qulni urib qo'ysangiz kafforati bor jazosi bor nima ozod qilishingiz kerak urib bo'lmaydi qulni qulingiz nima yesa siz o'zingiz yeganini yidirishingiz kera nima kiysangiz o'shani kiydirishingiz kerak hadrati umarni quli bor falastinga quddusga e, qarab ketyapti bitta ot bor ma'lum bir masofa hadrati umar minadilar qul yetalaydi ma'lum bir masofa hadrati umar yetalaydilar qul minadi qul nima xorlik ko'radi islomda yeganni yesa kiyganni kiysa joyi yaxshi bo'lsa qilolmaydigan ishni buyurmasa otna damakandanakan minsa kulmas u birodaring dedilar payg'ambar alayhissalom o'zlari aytadilar kama dedilar qullardek o'tiraman qullardek ovqatlanaman dedilar xorlik ko'rmaydi ana shu qul masalasida payg'ambar alayhislot vassalom taqsim qilganlarida qullar ham bor edi ularni ham taqsim qilib yubordilar qo'lga tushganlarni ichida de shaymo degan qiz bor edi shaymo chiroyli ism ekana shaymo bu e, asadiya bani bani sadiya qabilasini qizi edi shaymo payg'ambar alayhissalotu vassalomni emikdosh singillari edi uni ko'rib taniganlar yoshliklarida halima sa'diya bor ediyu payg'ambar alayhissalomni olib borib vodiyda emizgan ayol shu ayolni qizi edi shaymo yoshligida birga o'ynab bir yurgan besh yosh to'rt yosh yaş, besh yoshligida ko'rib ko'rganda ko'rib tanidilar keyin iltimos qildilar u ham qul bo'lib tushgan chovri bo'lib tushgan asrga tushgan bani sadiyani ham borib olishdida musulmonlar keyin sahobalardan iltimos qilganlar iltimos qilyaptilar gaplari o'tadi o'tadiya bo'lmasa qo'yyor desalar bo'ladilar iltimos shu singlimni qo'yib yboringlar deganlar <laughs> qo'yib qo'yig keyin havozin degan qabila bor havozin o'sha şey, hunayn g'azotida mollari bola chaqalari asir tushib o'zlari yengilgan qabila o'sha qabila şey, islomni qabul qildi bir qancha jamoa bo'lib rasulullohni oldilariga keldi ki, makkaga kelib aytdiki ya rasululloh biz musulmon bo'ldik endi bizni mulklarimizni qaytib berasizmi dedi deganda mol mulkinglarni xohlaysizlarmi farzand bola chaqanglarni xohlaysizlarmi dedilar farzand bola chaqani xohlaymiz dedi man sahobalardan so'rab ko'raman taqsimlab yubordim hamma narsanglarni dedilar ulardan so'rab ko'raman rozi bo'lsa qaytib beraman dedilar keyin hammani yig'dilar o birodarlar musulmonlar mana bu e, havozin qabilasi sizlarni birodaringlar bo'pdi bular ham ollohga iymon keltirdi manga iymon keltirdi bularga mol bilan cho'ri e, qizlarni boshqalarni ixtiyorini qo'ydim um, bular bola chaqasini so'rayapti shuni qaytib berasizlarmi dedilar so'rayaptilar xuddi xuddi hozirgi kunga ko'ra ulamolar shuni dalil qilib aytadiki ya'ni rahbar parlamentdan so'rayapti ular ularni qarorini so'rayapti ular qarorini qabul qilsa keyin qo'l deb beryapti ular yo ollohni rasuli siz uchun qaytib beramiz deyishdi işte, qaytib berishdi işte. payg'ambar alayhi vassalom uni olib turib havozinga qaytib berganlar bitta yoki ikkita qabila bermagan olgan narsasini ularga indamaganlar endi haligi yuqoridagi narsani qarangda yuqorida oldilarida shunaqa narsa ko'payib ketdi haligi havolich aytdikku havolichlarning birinchi beodob bir choli rasulullohni mana shu kunda ro'bar kelgan u odam zulhuvaysiralik odam edi huvaysirani Huvay egasi degan joy bor edi shu yerdan kelgan odam edi ko'zlari ichiga botgan xunuk bashara odam edi sochlari soqollari yakkam dukkan jog'i cho'ziqroq burni qirraroq shunaqa odam edi keldida rasululloh haligi narsani taqsim qilyaptilaru sanga shuncha deyaptilar sanga shuncha deyaptilar shunaqa taqsim qilyaptilar keldida ya muhammad dedi adolat qil san adolat qilmayapsan dedi, adalet kılsan, adalet kılsan, adalet kılsan, dedi. mana shu jumla nimani ifoda qiladi jumla to'g'rimi o'zi aslida aslida to'g'ri adolat qil deyish to'g'ri o'zi adolatni xohlash to'g'ri lekin kimga aytilyapti u rasulullohgaya <laughs> adolatning mezonini qo'yadigan zotga san adolat qil <laughs> deyapti otasiga qarab ey ota farzand ko'r deganga o'xshaydi bu nima qildim deydi o'g'liga qarab seni ko'rdimku deydi to'g'rimi shu darajada beodoblik qildi ular şey, o'sha yuzini bekitib olib turib bugungi kunda ulamolarni ahli ilmlarni imomlarni xatosini qidirayotganlar xuddi shu otasiga aql o'rgatayotganlar shuning uchun aytgan bir imomga kelib bittasi san mushriksan deganda man mushrik bo'lsam san g'alati zinosan degan nimaga desa chunki onangni man nikohlaganman degan qanaqa qilib mushrik bo'lsan san halol bo'lasan otangni onangni men nikohlaganman shunaqa odobdan tashqari odamlar kelib shunaqa keldi kelib rasulullohga shunaqa dediya ey badbaxt dedilar man adolat qilmasam yer yuzida kim adolat qiladi adolat seni o'lchoving bilan emas adolat o'sha odamning saviyasi yo'q tor doiradagi odamning o'lchovi bilan emas adolat ollohni o'lchovi bilan bo'ladi rasulining o'lchovi bilan bo'ladi rasululloh shu o'lchovda qarang makkadagi yangi musulmon bo'lgan odamlarga tarqatdilar haligi mulk hammasini madinada rasululloh bilan birga kelgan odamlarga bermadilar Shuni ham misol keltirsa bo'lardi, mana adolatsizlik qilding deb payg'ambar alayhissalo yo'q dedilar Hazrat umar o'ldiraymi deganlarda yo'q deganlar o'shanda aytganlar buni qavmidan buni jamoatidan buni avlodidan shunaqa badbah odamlar chiqadi deganar ular yosh bo'ladi aqli past bo'ladi yosh bolada nima degani tajribasi bo'lmaydi degan aqli past nima degani matnni to'g'ri tushunmaydi degan matnni o'zi tushunmagandan keyin noto'g'ri tushuni olgandan keyin sizni to'g'ri tushunchangizga zotan qarshi chiqadi aqli past bo'ladi deganlar dindan shunaqa chiqib ketadi ular o'q bo'lib dinga kirishadi o'q bo'lib chiqib ketishadi o'qni borib qarasangiz na qoni bor na pati bor dindan hech narsa olib ketmaydi ular oxiri borib borib mana shu havori jamoasi dajjolga askar bo'ladi musulmonlar bilan o'cha o'chakishavergandan keyin musulmonlarga shunaqa tana qilavergandan keyin musulmonlarni kofirga murtadga chiqaravergandan keyin alloh taolo ularni qalbini shunaqa qora qilib qo'yadi borib dajjolni xizmatini qilishadi oxiri oxirgi qiyomatda shunaqa bo'ladi mahdiyni xizmatidagilar ahli sunna bo'ladi imom mahdiyni askarlari o'rta osiyodan chiqadi degan rivoyatlar bor inshaalloh bizni avlodlarimiz bo'ladi inshaalloh o'shanda shu havorishni aytdilar bu shundan chiqadi dedilar chiqdi ko'p o'tgani yo'q hadrati aliy davrida shular chiqdi aksariyati savodsiz edi qur'onni o'qirdi xolos tushunmasdi dinning mohiyatidan uzoq odamlar o'zlaridan boshqa hamma odamni past ko'rishardi havorijlar ham shunaqaku masalan abdullo zapar degani bor o'zi jinniligi rasman tasdiqlangan odam qishlog'ida jinni ekanligini uni tarbiya qilgan ustozi manga aytyapti jinni bo'lgan peshinga kelardi tahorat qilardi derdi e'tiborsiz qolibmiz deydi ketdik namoz o'qib bo'ldik qaytib kelib asrga kirsam deydi asrda tahorat tahoratxonada asrgacha tahorat qilyapti deydi qo'llari deydi qavr anaqa bo'lib ketgan hammomdan chiqsa bo'lib ketadiyu hilvirab hilvirab ketgan qo'lidan ushlab e bo'ldi tahorat qilib bo'lding desa dovdirab anaqa deydi keyin deydi shuni deydi suvdan qutqarib oldik deydi suvdan endi deydi tayammumga vasos bo'lib qoldi deydi devorlarni uraveradi tayammum qilaveradi uraveradi tayammum qilaveradi deydi hozir shu so'takni orqasidan o'n minglab yosh bolalar ergashib yuribdi shu so'takni orqasidan sulta matni orqasidan matnni to'g'ri tushunmaydi buxoriyda kelgan inna ina inna la o degan hadis bor bayonda sehr bor degan hadis bor payg'ambar alayhissalotu vassalomni oldilariga ikkita odam keladi payg'ambar alayhissalom bittasiga aytadilarki bu qanaqa odam desalar bu aytadi bu odam falondaqa odam pistondaqa odam deb maqtaydi maqtaganda haligi maqtalgan odam maqtalgan odam meni loyiq maqtamadi oruş bu man bundan ham yaxshi odamman deb buni biroz urishadi urishganda bu san seni hozir u seni yomon tomoningni aytsam mundoq bo'ladi deb keyin yomonlashni boshlaydi yomonlaganda shunaqa yomonlaydiki rasululloh ta'sirlanadilar hozir yaxshi deb turguvding ko'zimga ya yaxshi ko'rinuvdi yomon degunding ko'zimga ya, yomon ko'rindi mial bayani nasiro deganlar bayonda sehr bor ya'ni yomonlasangiz yomon ko'rinib qoladi yaxshilasangiz yaxshilab ko'rinib qoladi deyaptilar shu hadisni o'qib nima deyapti anai jinni rasululloh sehrgar bo'lganlar deyapti rasulullohni so'zlarida sehr bo'lgan deyapti bilmaydi odamlarni o'ziga teng tajribasi yo'q yosh odamlarni aldash uchun shunaqangi g'aroyib ajobtovur gaplarni gapirib orgisi kelaveradi asosan akadan ko'chiradi gaplarbu qora akani gaplari o'shalar chiqdi yosh bola o'zi yosh bola desangiz nima e deb qo'yadi sahobalar ham yosh bo'lganku deydi sahoba qayerda yeysan qayerdasan sahobani yonida payg'ambari bo'lgan yosh bo'lsa ham uni tarbiya qilgan yurgizgan seni oldingda kim bor uni eshitgan odamlarni keyin yoshini ham solishtirsangiz o'ttizga kirib kirmagan shu atrofdagi bechoralar laqqa ilinadi chunki tajriba yo'q payg'ambar alayhisalotu vassalom ogohlantirdilar bularni mana shular bularni topsak nima qilaylik deganda de, payg'ambar alayhissalom agar man bularni topsam deganlar de, ot qavmini qirgani kır, singdari qirardim deganlar de. bular olloh yaratgan maxluqlar ichida eng iflos odamlar deganlar de. eng iflos badbaht odamlar chunki payg'ambar alayhissalom jahannamda ikkita badbaxt odam yonadi deganlar eng jahannamga badbaxt odam kim kim biladi bittasi solih alayhissalomning tuyasini so'ygan odam odamaqiu ikkinchisi hadrati aliyni qatl qilgan odam aliga aytganlar hey ali jahannamda ikkita badbaxt odam bor bittasi seni qotiling deganlar o'sha abdulloh zaparni dadasi o'sha abdurahmon ibn muljam al murodiy musulmonlarni kofir degan ulamolar hatto ixtilof qilishgan havorishni kofir deymizmi musulmon ba'zi jamoalar kofir deyishgan nimaga yahrujuna minal din degan hadisdan kelib chiqib keli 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 ular dindan chiqib ketadi dindor ko'rinaveradi taqvo ko'rinadi peshalaridan tizzalaridan ibodatlaridan ranglaridan ibodatli ko'rinaveradi lekin fahm buzuq bo'ladi fahm buzuq qiladigan ishi faqat musulmonni ustida bo'ladi ular keskirroq gapirib qo'ydim chunki yoshlarimizni ko'pini ogohlantirishimiz kerak qizil chiziq yonishi kerak ularni oldiga borganingizda ko'p odamlar rossiyaga boryaptida qishloqda ham taniymiz o'zi na namoz bor na niyoz bor na qur'on o'qimagan na bir shariatni o'rganmagan rossiyaga boryapti atrof chekarai qarasa hamma namoz o'qiyapti namozni boshlagandan keyin u yoqda erkinlikmi erkinlik youtubeni ochyaptida abdullo zaparga laqqa ilinyapti boshqa odam yo'q his hayajon bilan gapirsa bu eng zo'ri deb o'ylaydi turkiyada abdulloh buxoriy degani bor <laughs> edi ilmni o'qimagan odam laqqa tushaveradi unga abdulloh buxoriy ramazon butiyni yomonlayapti abdulloh buxoriy kim o'tirgan joyi qayer ramazon butiy suriyada uni nima yomonlayapti siyosiy harakat nimaga turkiya bilan suriya o'rtasida janjal bo'lib turibdi suriyaga odam jo'natish kerak uning uchun suriyaga kelmalaring qo'lingga qurol olmalaring degan olimni yomonlash kerak vazifa mit tashkiloti buyurgan vazifa quloq odamlar yomonlaganni qanaqa yomonlayapti atrofidagi odamlar yoshlarda endi ramazon butiy deyapti de. dajjol deyapti de. ollohni illat degan deyapti de. mana kitobida yozib qo'yibdi olloh taoloni illat arabcha o'qib beryapti mana olloh taolo illat deyapti illat degani nima degani mana biz e, anaqada o'qiganmiz kasal degani a e? harf kasal harflar bor vov alif yo e, demak ollohni kasal deyapti de bu kofir bo'ldi murtad bo'ldi dajjol bo'ldi deyapti de. mantiq fani matnini olib tajvid fani bilan odamlarni aldayapti de. tajvidda aytiladigan illat bilan mantiqda aytiladigan illatni o'rtasida yer bilan osmoncha farq bor sizni xotiningiz fotima bo'lsa u o'zbek bo'lsa tataristondagi fotima bilan bir xil emaski to'g'rimi yo nomi bir xil ekan man uni ham meni xotinim deyolmaysizku to'g'rimi chubay hoji shuni misol keltirgan u xotin boshqa xotin u <laughs> mantiqdagi illat sabab degani sabab hamma narsani mantiqan bu ni kim yaratgan buni kim yaratgan deb qidirib boraversangiz oxiri ollohga borasiz hamma narsaning asl sababchisi olloh taolo bo'ladi musabbibul asbab deyiladi mantiq fanda shuni teskarisini aytyapti tushunmagan matni bilan musulmonlarni nima qilyapti bir ulamosini kofirga chiqaryapti bu iflos bo'lmasa kim iflos bu badbaxt bo'lmasa kim badbaxt oxiri nima bo'ldi siyosiy ma'noda ramazon butiyni gapi to'g'ri chiqdiyu to'g'rimi qancha odam qirilib ketdi qancha shahar dabdalas chiqib ketdi ana o'shandan keyin payg'ambar alayhissalotu vassalom e, ansor sahobalarga yuzlanganlar ansorlardan bir kishi kelgan yo ollohni rasuli degan ular endi qarangda o'n yil rasululloh bilan birga madinada bo'lgan odamlar sakkiz yil atrofida yo allohni rasuli ansor sahobalarni ichida gap so'z aylanyapti deyishgan nima gap so'z endi muhammad alayhi alayhissalom o'zini shahriga keldi makkaga o'zlarini yaqinlariga nima e, g'animat tarqatdilar bizga bermadilar endi o'zlarini e, odamlari bilan qolsalar kerak degan gap aylanyapti deganda de, payg'ambar alayhi alayhissalom o'sha kelgan odamga sen ham shunaqa tushunyapsanmi deganda. De. meni ham ichimda shu gap bor degan unda yig' sahobalar, ansorlarni yig'qanlar yığ yig'ib ey ansorlar sizlar adashgan edinglar hidoyatga kelmadinglarmi meni sababimdan o'zaro tafriqada janjalda edinglar man sababli ittifoq ulfat bo'lmadinglarmi deganda de, bo'ldiki ya rasulalloh siz sababli hidoyatga keldik siz sababli o'zaro ulfat bo'ldik deganlar shunda de. aytganlarki sizlar ham aytmaysizlarmi javob bermaysizlarmi dedilar nima javob beraylik axir sizni yo rasulalloh sizni o'zingizni yurtdoshlaringiz quvib chiqarib yuborganda biz joy berdik demaysizlarmi uyingiz yo'q edi uy berdik demaysizlarmi sizni odamlar o'ldirmoqchi bo'ldi biz himoya qildik demaysizlarmi hech narsangiz yo'q edi hamma narsangizni de biz hozir qilib berdik demaysizlarmi dedilar rasulullohni qarangda ko'ngillarini ajoyibligini sahobalar aytdiki ansorlar yo ollohni rasuli minnat qilishlikka olloh haqli biz minnat qilmaymiz deyishdi işte. bularga bergan molu dunyoyimni gapiribsizlar axir dedilar bular uylariga tuya bilan ot bilan qo'y bilan qaytadi sizlar rasululloh bilan qaytishlikka roziemasmisizlar deganda ansorlar ho'ng <laughs> ho'ng hmm. yig'lashgan shu gapdan biz rozimiz deyishgan işte. siz bilan qaytishga rozimiz deyishgan işte. sizlarga va'da berganmanku dedilar man sizlar bilan birga umrim ham hayotim ham sizlar bilan birga rasulullohni qabrlari ham ansorlarni ichida qoldi madinada qoldi yer yuzida eng afzal joy madina hisoblanadi rasululloh bo'lganligi uchun mana shu baxtni shu sharafni ularga berdilar bularga qo'y berdik mol berdik nimaga yangi iymonga kelgan qalbini ulfat qilish sizlarga shartmi qalbinglarda iymon to'liqku dedilar uni qabul qilishdi alloh taolo payg'ambar alayhissalotu vassalomni va'dalarini amalga oshirdi u aqaba bay'ati bor tarixda o'shanda va'da bergandilar sizlar bilan qolaman deb hodisa shu bilan davom etgan edi sizlarni zeriktirib qo'ydik inshaalloh yana ko'rishamiz يا حي قيوم رحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا وصلى الله وسلم على حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا رحمة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته